assalomu alaykum aziz opa singillarim universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan achchiqqina ayniyozbop yaponskiy salat tayyorlaymiz tayyorlanishi juda judayam oson lekin juda judayam yeyishli hamma o'z usulida tayyorlaydi man sizlarga bugun har doim tayyorlaydigan yani, uslubimda tayyorlab ko'rsataman bodringlarni yuvib tozalab ikkiga bo'lib kassoy shaklda to'g'raymiz katta katta yirik yirik bo'lishi kerak xohlasanglar oddiy pichoqda to'g'rasanglar ham bo'ladi arra pichoq bo'lmasa hammasini idishga solamiz hamda ustiga tuz sepib yaxshilab aralashtirib bir chekkaga olib qo'yamiz qolgan mahsulotlarni tayyorlagunimizcha turib turadi endi qaynab pishgan go'shtimizni pare shaklda to'rab olamiz hammasini katta kattalarini xuddi shunaqa qilib o'rtasidan bo'lib olamiz yupqa pare shaklida bo'lish kerak endi idishimizga 5-6 qoshiq soya solamiz sоевый soy sous ozgina kashni urug'ini maydalangani hamda achchiq qalampir sepamiz 3 dona yoki 4 dona chesnok qirg'ichcha -jitin mayda tishdan chiqarib olamiz 2-3 osh qoshiqda yog' hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz hamda to'g'ralgan go'shtlarimizni shuni ichiga solib aralashtirib qo'yamiz go'shtlarga maza o'tib mazali bo'lib turadi yani mana go'sht tayyorlab oldik buni ham olib qo'yamiz endi bir dona o'rtacha piyozimizni yirik shaklda to'g'rab olamiz mayda tayyor to'g'rash shart emas qizil bulg'or qalampirni ham somoncha shaklida yirik yirik yiri qilib to'g'rab olamiz yashilini ham xuddi shunaqa tovaga ozginagina yog' solib to'g'ralgan piyozni solamiz bir ikki aylantiramiz piyoz ozgina o'lgunicha Juda ham pishib ketishi shart emas ketidan to'g'ralgan kelan solamiz bularni ham ozgina 1-2 minut aylantiramiz xolos olov tapini olsa bo'ldi ozgina tuz qo'shamiz hamda bitta aralashtirib olovni o'chiramiz ko'rganiglardek hamma narsa hali tri trik turibdi pishirib qo'yish kerak emas endi pomidorlarni tayyorlaymiz Pomidor ichidagi hamma yumshoq suvlarini olib tashlashimiz kerak bo'lmasa juda ham suvli yumshoq bo'lib ketadi faqatgina po'sti tarafini to'g'rab salatga ishlatamiz bu arada mana bodring tayyor suvlarini quyib alohida olib tashlaymiz faqatgina bodringni o'zini solamiz suvdan olib ustiga to'g'ralgan pomidor olovda tap berilgan piyoz bilan bolgarski. aralashtirilgan go'shimiz. kashnich bir bog' kashnich to'g'raymiz ukrop solmaymiz bu salatga ko'k piyoz bitta kichkina bog' ko'k piyozdan ishlatamiz buni ham katta katta yirik yirik qilib to'g'raymiz ko'katlarni ham hammasini soldik o'n foizli uksusdan bir osh qoshig'ida solamiz hamda yaxshilab aralashtiramiz hamma yog'iga bir tekis bo'lgunicha yaxshilab aralashtirib olamiz ozgina tuzini ko'rasizlar tuzi kam bo'lsa tuz soyasi kam bo'lsa so'ya solib yana bir marta aralashtirib olamiz Men ozgina tuz qo'shdim salatimiz tayyor bemalol likopchaga solib dasturxonga tortsak bo'ladi Xohlasangiz issiq holda xohlasangiz хolodilnikka qo'yib qo'yib muzlatilgan holda sovuq holda iste'mol qilsangiz bo'ladi Ikkalasi ham juda ham shirin bo'ladi ustiga xohishga ko'ra balzamitskiy krem suramiz bu xohishga qarab buni quymasanglar ham bo'ladi faqatgina bu ham ozgina maza beradi hamda chiroy beradi manda issiq bo'lgani uchun ozgina erib ketdi yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar